Inshaalloh, Xudo xohlasa, mana payvandni yana boshlab oldik. Ro'za, Ramazon oyida bog'da mana iskana payvand, iskana payvandlarimiz mana donasi 2,5 ming so'mdan bo'lyapti. Savoblikka 2,5 mingdan ulayapmiz. Zakazlar bo'lsa aytaverasizlarda endi. Xudo xohlasa, mana iskana urug'larimiz inshaalloh 2025 ta qilgan payvandlarimiz ham, Xudo xohlasa, 5 gaz bexato 100% olgan. Mana shu elni xizmatidamiz. Xudo xohlasa, mana yigit kishiga 40 hunar oz deydi. Yigit kishiga 40 hunar oz deydi. Bu ham bitta 40 ta hunardan bittasi bu ham. Xudo xohlasa, yaxshi niyatda mana elni xizmatidamiz. Savob.